hech qachon qopli plysos xarid qilmang. Nimagaligini video davomida tushuntiraman. Ungacha siz bitta like bosib tomosha qilib turing. Bunisi oddiy stakan. Bunisi kompressorli stakan. Bunisi kompressorlini 2 ta nasotkali stakanli. Bunisi kompressorlini 3 ta nasotkali stakanli. Stakanli plyososlar bor bo'lib turgan davrda qopli plysos olishingiz sizni eng katta qilgan xatoyingiz bo'ladi. Sababi qopli plysos o'zidan chang chiqarib oladi, yirtilib ketadi. Keyin siz uni sotib olishingiz kerak, almashtirib ishlatishingiz kerak. Sizga bu narsa doimiy dahmaza vazifasida o'tab keladi. Stakanli plyososlardan chang chiqib ketish ehtimoli 99% ga kam bo'ladi. Stakanni bemalol yuvib ishlataverasiz, mnogorazviy bo'ladi. Keyin stakanini topsangiz bo'ladi. Hozir 2025-yil har bir kompaniyani o'zini servis sentrlari bor va stakan sotiladi. Oldin bu narsa bo'lmasdi. Stakan sinib qolsa topib bo'lmas. Hozir stakan sinib qolsa ham bemalol topa olasiz. Shuning uchun qoplini olmang deb aytayapman. Nima stakanning muammosi yo'qmi deyishingiz mumkin. Yo'q, stakanda ham muammo bor. Hajm jihatdan kamroq musor ketadi. Shuning uchun ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam, eng oddiy stakanli plysos oladigan bo'lsangiz, da musor kamroq ketishi mumkin. Bu hozir yangi modellari chiqqan kompressorli modellari. Bu nima qilib beradi? Musorni presslab beradi. Oldin bitta stakanga, например, 3 xonani musori sig'gan bo'lsa, hozir bemalol 9 ta 10 ta xonani musori sig'adi. Nimagaki musorni presslab berishini hisobiga mana shunaqa modellari bor. Agar pulingiz kamroq bo'ladigan bo'lsa, oddiy stakan overing, bu qoplidan ancha yaxshi bo'ladi. Agar pulingiz sal ko'proq bo'ladigan bo'lsa, kompressorli variantidan oling. Agar undan ham ko'proq bo'ladigan bo'lsa, kompressor qo'shimcha nasotkalidan oling. Agar pulingiz umuman vashida ko'p bo'ladigan, boy bo'ladigan bo'lsangiz, kompressorli 3 ta nasotkalidan oling. Nima deysiz? Ma'lumotimiz foydali bo'ldimi? Agar foydali bo'ladigan bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar va plysos olmoqchi bo'lgan bitta qarindosh urug'ingizga tarqatib tashlaysizlar. Agar sizga shunaqa original mahsulotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, soddaga murojaat qilaverasizlar.